Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana bugun Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridan pritsep seximizdan bitta pritsep sotilgan. Shuni bir обзор qilib o'tamiz. Layklari bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Kimdan kim съёмка mizni keng tarqalishiga o'z hissasini qo'shsa, hamisha ishlariga omad deb qolamiz. Tinchlik, sog'liqda uchrashguncha rahmat deb qolamiz. Kimga bir мостик, ikki мостик pritseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Hozir buni Xorazm viloyati Hazorasp tumanidan заказ berganlar, aqvachi akaxonlarimiz. Juda mustahkam bo'lib tayyor bo'ldi pritsepimiz. Mana juda baquvvat profillardan qo'yildi tepaga to'rtta. Akvani rama profillarini ortar ekanlar. Mana 1 tonna 400lik замок lardan qo'yilgan. Lasetti balonlardan bo'ldi. Gazon gaz 51 mashinalar oldi resordan bo'ldi. Mana juda pachka resordan, juda baquvvat resordan. Lasetti balonlardan qilib berdik. Kimga bir мостик, ikki мостик pritseplar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Har xil bir мостик, ikki мостик pritseplarimiz tayyorlari ham bor. Yana заказ asosida ham tayyorlab beramiz. Murojaat uchun mana telefonlarimiz: 99 577 46 46, 88 528 46 46 nomerlarga murojaat qilishlaringiz mumkin. Hozir buni Xorazm viloyati Hazorasp tumaniga доставка qilyapmiz. Xudo xohlasa, mana pritseplarimiz, har xil bir мостик, ikki мостик pritseplarimiz tayyorlari bor. Obuna bo'lib, layklari bosib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Pritsep ishlab chiqarish manzilimiz Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida, moshina bozori yonida, Osiyo bozori yonida. Mana shundoqqina Suhrob servisga kelasizlar. Obuna bo'lib, layklari bosib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Kimdan kim mana shunaqa sifatli zo'r pritseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Доставка larimiz bor, viloyat bo'ylab masofasiga qarab доставка ham qilib beraveramiz kelishgan holda.